Obunachilarga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Madness Plays. Madness Play, do'stlar, bugun do'stlar, sizlar bilan birgalikda Granny 4 o'yinini o'ynab, maza qilib o'ynash, maza qilib dam olishga harakat qilamiz, do'stlar. Har doim videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Unda qani, biz boshladik. Boshda bugun men yangi kanal ochganman. Shuni o'ynaymiz. Hoppa, akalar. Grafika yomon. Bu mashina ha, Slendrino olib turibdilar. Hoppa, o'zimni opamni. Hop, братишка. Ye, yo'lga o'tolmaymiz-ku. Endi nima qilamiz? To'xtat mashinani. Ha, yaxshi. Endi tushamiz menimcha. Ha, tushyapmiz. Hozir nima bo'ladi? Qani, ko'raylikchi, hozir nima bo'ladi? Qani. Xo'p. Nima bo'ldi bu? Hoppa, ana tog'a-ku, akalar. Nosferatu tog'a bu. Hoppa, tog'a, qonatib yubordingiz-ku. Sal yumshoqroq urganingizda ham mayli edi, tog'a. Ha, endi tog'aga bog'liq do'stlar. Hop, birinchi kun. Do'stlar, kanalim mehnatimni qadrlagan holda kanalimga obuna bo'lib qo'yishdi. Unutmanglar, do'stlar. Bunda biz boshladik. Mana shu yerga kelib turadi. Sensa TV'ni yaxshiroq bo'lmaysizlarmi? Ketib qolyapti. Mana yaxshi. Ye, kalit yo'q-ku, kerak. Mana kalit. Iltimos, xola mana shu yerda bo'lmadi. Xolajon. Xola qoch, xola keladi hozir. Hammasini mana shu yoqqa chaqirib olaylik, do'stlar. Kerak emas endi kalit. Nosferatu tog'a chiqib kelmasa bo'ldi. Sensa TV'ga nima bo'lgan, do'stlar? O, ana sen. Do'stlar, mana Nosferatu kelyapti. Xolajonim. Xola, keling, xola. Xola, keling. Xola. Ha, xola, keling endi, xola. Chaqiryapman men. Do you want to play hide and seek? Hozir, do'stlar, Panaslar Nosferatu keldi, do'stlar. Ko'p ulguray, tog'a, sizni juda ham yaxshi ko'raman-da. Mana shu yerda chekkaroqni nos chekavering, tog'a. Yo'q, nos chekishni sizga tog'am o'rgatganlarmi deyman-da, Grandpa tog'a. Ko'rish. O tog'a. Bu yoqqa. I see you. Bu yoqqa. Tog'a, siz ham shu yerdamisiz? Tog'a, o'sha Do you keling. want to play hide and seek? Şeyda mana shu do'stlar. So'raymiz. Bu yoqqa ketdik. Oo, Rustiski shu ketdi do'stlar. Hoppa. Stop. Hoppa, akalar, bo'g'a. Ot, qoch, tog'ang keladi hozir. Do'stlar, sensitiv baland, shu o'rtaroq. Ha, normal do'stlar, biz. O'rganda yaxshiroq. Xolang kelmasa bo'ldi. Ko'rdim meni, rostgash. I see you. Granny. Ne, Slendrino opa qoldimki? Yo'q, do'stlar, yurayapti. Ishlarga chiqamiz, do'stlar. Hoppa, akalar, Granny grafikasi. Granny grafikasi demoqchi emasman, ovozi. Hoppa, tog'a, basharda bo'lmang, iltimos, xolami, tog'ami. Va, hop, opa, opa, xola, opa. Opa, Slendrino opa yomon qo'rqitasizda. Yomon qo'rqitasiz, odamni bir kasal qilib qo'yasizda. Hoppa, akalar, mana buni qaranglar. Judayam qattiq qo'riqlanibdi. Hoppa, akalar, eshikka. Eshik. Chiqib oladi, to'g'ri. Ha, chiqib olmaydi, chunki bu yerdan qochish kerak, mana bu mashinadan qochsak. Begina narsa kerak, akalar. O'zi ham 1 yil bo'libdi mana shu o'yinni o'ynamaganimga. 1-2 yil, menimcha 1 yil bo'lgan. Ana bu yerdagi narsani taq taq olib tashlashimiz kerak, do'stlar. Orqasida holi kelmasa bo'ldi, tashqariga chiqmasa. Oppa, akalar. Qoching. Hop. Oppa, akalar. Ana братишка, sekin tushchi, oyog'ingni sindirib olma yana. Tush. Ah, yo, oyoq sinishi uchun yoqmaydi-da, do'stlar. Ep, shu men hech nimaga kirdimmi bu ya? Do'stlar, ikkala ketib qolibdi. O, akalar. Bu kalit nimaligini men bilaman. Ikkala. Ular chiqasin. Keladi, qoch. Onang keladi, o'zi qochib kel. Qoch, onang keladi. Qoch, mana bu yerda xolang kallasiga tekkizish kerak, haydoq hisob qilish kerak. Братишка. Oh, bo'ldi, брат. Navlab tashlaymiz. To'ldi, to'ldi endi mana. Tegmayapti. Tegdi, akalar. U qolmabdi. Ko'proq tashlayveramiz. Yo'qolmay tur. Tegdi, akalar. Xo'p, nohaqlik, iflos. Bitta o'q ketib qoldi ya. Aholi jonimiz shekilli. Nega bo'lmayapti, do'stlar? Mana bo'ldi. O'q yo'q endi. Iflos. Ha, nima? Oppa, aka, bu nima bo'ldi? Karkey do'stlar, karkey berishdi. Mana tog'a pog'onadan yo'qmi, do'stlar? Granny ko'rdi, akalar. O Granny, akalar. Ma shoptoli. Ma sen ham shoptoli. Aha. Xo'sh, do'stlar. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Endi bugungi video shulardan iborat edi. Gap, do'stlar.